Bugun hayit edi, hamma o'rtoqlarimiz kiyinib ketyapti, dodasinikiga ketyapti, buvisinikiga ketyapti, biz ham o'tbetga boraylik deganda, endi u qiz yig'lab yuboryapti. Bolam, agar dodang bo'lgandachi, sani ertalab azonda o'zimiz borardik, buvijoning bo'lganda ham ertalab borardik, lekin dodang bo'lmasa, buving o'tib ketgan bo'lsa, qayoqqa boramiz, bolam deganda, tog'alarimiz boru, tog'alarimizdan so'rang deb. Endi qarangki, singil telefon qilyapti. Akalari namozga ketgan, kenaylari telefonni olyapti. Assalomu alaykum, kenayin. Va alaykum assalom, kenayin. Hayitinglar muborak bo'lsin. A, o'zingizga ham muborak bo'lsin. Akalarim namozga ketishgandir, hayit namoziga. Ha, namozga chiqib ketishuvdi. Kenayi, bolalarim yig'lab kirdi ko'chadan, hamma o'rtoqlari mehmonga ketayotgan ekan, dodasinikiga, buvisinikiga ketayotgan ekan. O'shanga bizani ham olib boring, dodamiz, buvijonimiz bo'lmasalar ham tog'alarimiz boru deyapti, olib borsam maylimi, borsak maylimi bugun uyga deganda, kenaysidan ozgina, qarangki, g'alati gaplar eshitildi. Bizni bo'lmaymiz bugun, bizni qudalarnikida, fotihalarga ketamiz, hozir akangiz kelishlarini poylab turaman degandan keyin, mayli bo'lmasa, kenayi, qachon boring, aytsangiz, o'shanga qarab borardim deganda, aytarmiz dedi, trubkani qo'yib qo'yganda, qizni qalbi og'rib qoldi, yig'lab yubordi. Onam bo'lsa, sandan so'rarmidim deyapti o'ziga o'zi. Onam bo'lsa, sandan so'rarmidim, otam bo'lsa, sandan so'rarmidim, azonda borgan bo'lardim deb turib yig'lab yuborganda, eshigi taqillab qoldi. Borib ochsa, katta akasi namozdan keyin bundan xabar olgani kelgan ekan. Voy, akajon, keldingizmi deb bag'riga otilib yig'lab yuborganda, akasi qo'rqib ketdi. Nega yig'layapsan, nima bo'ldi? Aka, bir xilda xo'rligim kelib qoladi de, yolg'izligimga. Nega yolg'iz bo'lasan, uchta akang borku. Yo, xudoga shukur, uchta akam boru, lekin bitta opam yo'q de, deb yig'lab yubordi. Bitta opam yo'q de, bitta singlim yo'q deganda, akasini jahli chiqib ketdi. Nega opang, nega singling bo'lmaydi, uchta keling, biri sanga opa, biri sanga singil deganda, to'g'ri, uchta keling opam, lekin baribir o'zimni opam bo'lgan deydi deb, qarangki, qalbi mahzun bo'lib yig'lab yubordi. A, bormaysanmi uyga, bugun hamma uyda-ku deganda, aytmadi, gap ko'paytirmadi. Boraman desam, ular bo'lmaymiz deb aytdi demadi, gap ko'paytirmadi. Mayli aka, keyin desa, kelinlarim, o'shanga qarab borarman, yuring, choyim tayyor. Yo, shoshib turman deb 5 daqiqa o'tirgan akasi, qarangki, o'rnidan turib ketdi, lekin qizni, singilni ancha ko'ngli ko'tarildi. Nimaga? Chunki otasi kirib kelgandek, onasi go'yoki kirib kelgandek, uni ancha ruhlari ko'tarildi, azizalar.